assalomu alaykum hurmatli aziz onlayn kuzatuvchilarimiz mani ismim ibrohimjon ismoilov typescript darslarimiz davom etadi inshaalloh bugun sizlar bilan tayskriptda bigin tipi bilan tanishib chiqamiz bigin tipi o'zi bizga nimaga kerak deydigan bo'lsak biging tipi nam tipida mavjud bo'lgan bir qancha kamchiliklarni oldini olish maqsadida ishlab chiqilgan undan foydalanish uchun typescript config faylimizni biroz sozlab olishimiz kerak ya'ni iza kompilyatsiya qilib berayotgan kodimiz indek h kompilyatsiya bo'layotgan jarayon es ikki ming o'n olti versiyagacha kompilyatsiya bo'lyapti biz buni ikki ming yigirmagacha kompilyatsiya qil deb q'yishimiz kerak shunda begin tipidan foydalanishimiz mumkin bo'ladi buni berkitaman va kompilyatsiyani qaytadan ishga tushiraman va keling number tipida mavjud bo'lgan bir Bu qancha kamchiliklarni ko'rib chiqamiz misol uchun konsolga chiqaraman number konstruktoridagi maksimalni qiymatni tushunarli yana konsolga chiqaraman number konstruktorida mavjud bo'lgan maksimalni xavfsiz raqamni xavfsiz sonni tushunarli keling endi buni ikkalasini farqini ko'ramiz ko'radigan bo'lsak bizada javaskriptda mavjud bo'lgan raqamlar bu uch yuz sakkiz xonagacha ekan javaskriptda mavjud bo'lgan sonning xavfsizligi mana bu ekan buni nima uchun xavfsiz deb ataladi agarda de biz bu songa biron bir qiymatni qo'shadigan bo'lsak yoki bu sondan oshib ketadigan bo'lsak javascript namber tipida arifmetik amallar bilan ishlashda shu yerda xatolikka uchraydi keling buni tekshirib ko'ramiz misol uchun bizada xavfsiz raqam mana shunga teng ekan man xavfsiz raqamni ko'proq koпирват qilib olaman mana shu ekan keling unga biz ikki qiymatni qo'shib ko'ramiz tushunarli bizada xavfsiz raqam qaysi edi mana bu edi mana shu xavfsiz raqamga qo'shamiz ikkini tekshirib ko'ramiz ko'radigan <laughs> bo'lsak ahamiyat bering to'qqiz yuz to'qson bir <laughs> bilan tugayotgan <laughs> songa ikkini qo'shadigan bo'lsak 992 bo'lib qolmoqda ya'ni JavaScript shu yerda o'zi xatolikka yo'l qo'ymoqda ya'ni 16 xonadan oshgandan keyin JavaScript biroz yanglishadi keling yana bir misol ko'ramiz 16 xona 9 sonini kiritaman 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. va xuddi shu sonni konsolni o'ziga chiqaraman string tipidagi sonni keling tekshirib ko'ramiz ko'radigan bo'lsak o'n olti xonali to'qqizimiz bir bo'lib turib orqasidan o'n oltita nol bilan to'ldirib bermoqda ya'ni javascriptimiz shu yerda xatoliklarga yo'l qo'ymoqda shu yerda ta'kidlab o'tyaptiki javascript agar arifmetik amallar bilan ishlaydigan bo'lsang mana bu songacha xavfsiz ishlaysan agarda shunchaki sonni o'zini chiqarib bermoqchi bo'lsang maksimalni uch yuz sakkiz xonagacha bemalol nan birlarni chiqarib ishlatishimiz mumkin ekan biz endi mana bu sondan oshib ketadigan bo'lsak endi xatoliklarga yo'l qo'yyapti buni oldini olish maqsadida begin tipi ishlab chiqilgan tushunarli keling begin tipidan foydalanishligini ko'ramiz misol uchun bizda bitta degan bu begin tipida bo'lsin va o'ziga qiymat o'zlashtiramiz misol uchun o'n ikki ko'radigan bo'lsak ahamiyat bering xatolik yuzaga kelyapti sichqonchoni ustiga olib kelsam biz numberni birni begintga biriktira olmaymiz bu yozayotgan raqamimiz bu number tipida number tipi bilan begin tipini farqi bor number tipini biz begintga o'tkazishimiz uchun ya'ni bu begintda son yozayotganligimizni bildirish uchun raqamning ortidan ya'ni o'sha sonimizning eng oxiriga n en harfini qo'yib qo'yishimiz kerak tushunarli mana shunda biz begin tipida yozayotganligimizni da dasturimizga tushuntirishimiz mumkin va buni konsolga chiqarib ko'raman ko'radigan bo'lsak mana o'n ikki en konsolga chiqmoqda tushunarli ya'ni oddiy son bilan begin tipini farqi bor ekan begin tipi o'ziga misol uchun bi variablni e'lon qilaman begin tipi o'ziga kasr sonlarni qabul qilmaydi misol uchun o'n ikki butun o'ndan uch deydigan bo'lsam ahamiyat bering begin tipiga biz nam biriktira olmaymiz biz buni begin tipidaligini bildirmoqchi bo'lsak ahamiyat bering begin tipida kasr sonini yoz olmaymiz tushunarlia buni ham izohga olib qo'yaman endi bizda misol uchun nam bir tipidan begin tipiga qiymat o'zgartirmoqchi bo'lsak unda nima qilamiz misol uchun variable e'lon qilaman C degan bu big int tipida bo'lsin va shu yerda biz tiplarni o'zgartirish qiymatimiz bor edi misol uchun bu yoqqa biz big begin deymanda o'n ikki sonini kiritadigan bo'lsam ahamiyat bering bizda xatolik yuzaga kelyapti biz 12-ni big o'n ikkini begin bundoq uslubda o'tkazolmaymiz yoki bo'lmasam yana bitta veriabil e'lon qilaman ddigan begin tipida bo'lsin va buni qiymati misol uchun o'n sonini s begin deb o'tkazamiz ahamiyat bering bunda ham biz xatolikka yo'l qo'ymoqdamiz ya'ni begin tipiga nam bu uslubda ham o'tkaza olmaymiz. yana bitta variable e'lon qilaman i degan begin tipida de bo'lsin biz endi nam begin ga o'tkazmoqchi bo'lsak begin konstruktoridan foydalanishimiz kerak tushunarli biz bu yoqqa endi number tipini kiritadigan bo'lsak ahamiyat bering hech qanday xatolik yuzaga kelmadi konsolga yeah. mana o'sha i ni chiqarishimiz mumkin i deb qo'yaman Shuning uchun ko'radigan bo'lsak, mana i 12 ikki chiqmoqda tushunarlia begin tipida biz qanday ishlar ekanmiz endi biz yuqorida aytib o'tdik ga biz mana bunaqangi kasr sonlarini olmas ekanmiz lekin bizni arifmetik amallarimiz kasrga o'tib ketib qolsa nima qilamiz misol uchun konsolga shundoq chiqaramiz 10 sonimiz bor begin tipida 10 soni begin tipida bo'lsa biz u bilan arifmetik amal uslubida faqatgina uh, begin tipi bilan ishlay olamiz misol uchun buni qiymatini bo'lmoqchiman uchga ya'ni begin tipini na birga bo'la olmaymiz shuning uchun begin bilan begin bo'lishi kerak ya'ni buni ham bigin ekanligini ta'kidlab o'tamiz endi 10 ni 3 ga bo'ladigan bo'lsak uch butun dan davrda 3 bo'ladi lekin begin tipi bu kasr bilan ishlamaydi bizda natija nima bo'ladi ko'radigan bo'lsak 3 chiqmoqda sababi biz kasr bilan ishlamaymiz kasrdan keyingi har qanaqangi sonni begin kesib tashlaydi misol uchun u 3 bo'lsa ham yoki 9 bo'lsa ham bu kesib tashlaydi Tushunali? misol uchun 10 11 ni ham 3 ga bo'lishimiz mumkin ko'radigan bo'lsak baribir o'sha uch nni qaytarmoqda tushunarlia keling endi o'sha şey, yuqoridagi xatoliklarni begin tipida tekshirib ko'ramiz misol uchun bizda mana bu maksimalni xavfsiz raqamimizga 2 ni qo'shadigan bo'lsak mana bu qiymat şey. 93 bol işte uch bo'lishidi o'rniga to'qson bo'lib qolayotgan edi shuni begin tipida qo'shadigan bo'lsak şey, nima bo'ladi begin konstruktoriga o'sha numberni berib yuboramiz va begin tipiga biz numberni qo'sha olmaymiz bu ham begin tipida bo'ladi ana endi natijani tekshirib ko'ramiz Man mana bu yerga begin qo'yib qo'yaman va endi mana bu qiymatni ham beginda ekanligini ta'kidlab o'tamiz tushunarli a konsolimizni tekshirib ko'ramiz ko'radigan bo'lsak ahamiyat bering begin tipidagi maksimalьный xavfsiz raqamimizg ikkini qo'shadigan bo'lsak mana to'qqiz yuz to'qson uch bilan tugamoqda endi o'sha o'n olti xona to'qqizimizni chiqaradigan bo'lsak o'n olti xona to'qqizimiz chiqmoqda tushunarlia biz endi bemalol o'n olti xona emas yigirma xona to'qqiz ham kiritishimiz mumkin bir ikki uch to'rt bir ikki uch to'rt saqlayman tekshirib ko'radigan bo'lsak mana yigirma xona to'qqizimiz chiqmoqda tushunarlia begin tipi o'zi bizga nima uchun kerakligi bigin tipi bu xuddi string kabi ishlaydi shuni hisobiga katta ehtimol bilan xatoliklarga yo'l qo'ymaydi tushunarlia bugungi asosiy o'tishimiz kerak bo'lgan mavzu mana shundan iborat edi e'tiboringiz uchun rahmat sog' bo'ling